Darvozachi o'zida songa emas, sifatga ishlaymiz. Darvoza haqida ma'lumotlarni eshitsanglar, narxiga arziydimi yo'qmi o'zingizlar baho berasiz. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Toshkent shahar Tuzelga navbatdagi inomarka darvozamiz o'rnadi. Profillar qalinligi chetida 3 stena 10 gollik brus turibdi. Ichidagi ramka profillarimiz 2x1 stenada 5x5 haqiqiy sergelini original profili turibdi. Mayda detallarigacha, hatto kichkina profilchalarigacha hammasi qalin stenada bo'lgan. Orqa tomoni cho'ktirib bosilgan. Sababi bu darvoza 4 qavat bo'lishi kerak. Biz 3 qavat variantda budjetliroq variantda qilib berdik. Orqasini ham ko'rib o'zingizlar baho berasizlar. Video davomida kuzatib tursanglar bo'ladi. Darvozamiz eng qiziq joyi narxi O'zbekiston bo'ylab dastavka ustanovka mutlaqo bepul holatda, kvadrati $150 dan $300 gacha chiqadi. Aloqaga chiqsanglar biz ma'lumotlarni beramiz. Sizlar aytgan razmer, sizlar aytgan narxda biz hisoblab beramiz. Polностью materiallari qalin holatda, zamoklari yumshoq ochiladi. Profildagi hamma darvozalarga bir xil zamok qo'yamiz. Bu firma ishonch oqlagan firma. Yuqorida simolar bilan jihozlangan joylari bor, qanot tepa qismlarida ham koronalari bor. Jipkalari ham polностью stanokda bukilgan. Birorta joyda uloq material ishlatilmagan. Sharnirlarimiz ham 40 diametrda, uzunligi 40 sm, orasiga pachimlik bilan jihozlab, uni litol bilan moylab qo'yilgan. O'rtadagi center zamok pavuklarimiz ham ochilib yopilishi yumshoq, egalariga xudo xolisa uzoq yillar xizmat qiladi. Katta darvozamiz ochilib yopilishi ham yumshoq holatda. Qaranglar, mana ochgan joyimizda qoladi. Bu darvozaning rolni o'rnaganini bildiradi. Bu videoni ishonchli ustalarni qidirib yurgan tanishlarga yuborib qo'yinglar.